Bolalar, sizlardan iltimos qilaman, hayit bayramiga ayolinglarga Telegramdan mana bunaqa rasmlar jo'natmanglar. Вот, masalan, siz 8 martga ayolingizga nima sovg'a qildingiz? 8 martligi 9 mart kuni esimga tushdi. Unda sizga двойной штраф. Diskont do'koni hayit munosabati bilan 60 foizgacha chegirmalarni e'lon qilishibdi. Masalan, mana bu qo'limdagi telefonlar Redmi Note 15 Pro hamda Ajib i1 boshlang'ich to'lovsiz. Faqat pasport hamda plastik orqali 389 mingdan 12 oyga, bunisi esa 59 mingdan 12 oyga bo'lib to'lasanglar bo'ladi. Mana bu LG 43 talik televizor esa 12 oyga 474 mingdan 40 foizli chegirmada ekan. Mana bu Samsung холодильник 50 foizli скидка da ekan. 12 oyga 679 mingdan. Mana bu 7 kilolik kir yuvish mashinasi esa atigi 429 mingdan 55 foizli скидка da 12 oyga. Ushbu aksiyamiz 16 martdan 22 martgacha davom etadi. Shoshilinglar. Lokatsiyaga keladigan bo'lsak, Кольцо, eski Marvel binosini birinchi etajida Diskont do'koni joylashgan. Diskont, okay. Diskont, okay.